Hurmatli talabalar, bugün maks pedagogikaning klinikaslari fani bo'yicha ochiq dars mashg'ulotimiz bo'lib o'tadi. Bugungi mavzuda analizatorlar, ya'ni inson eshitish analizatori, sezgi analizatorlari to'g'risida siz bilan gaplashamiz. Analizatorlar nima vazifa bajarishi hamda mana shu analizatorlarni inson hayotida tutgan o'rni, ayniqsa insonni inson bo'lib rivojlanishida ruhiy jihatdan, jismoniy jihatdan, uni bilim olishida, uni dunyo bo'yicha dunyoni tanishida tutgan o'rni to'g'risida gaplashamiz. Analizatorlarning birinchi ma'ruza mashg'ulotimizning birinchi rejasi analizatorlarning umumiy tuzilishi va ahamiyati, ko'rish analizatorlarning yosh xususiyatlari, eshitish analizatorlarning yosh xususiyatlari mavzusi. Bu analizatorlarga to'xtaladigan bo'lsak, analizatorlar o'zi nima? Analizatorlar bu sezgi, masalan deylik sezgi deganimizda siz aytasizki, nechta sezgimiz bor? Qanaqa sezgilarimiz bor? Yaxshi, mana shu sezgilarimizni javob beradigan markazi analizatorlar deyiladi. Markaz qayerda joylashgan bo'ladi? Bosh miya po'stlog'ida joylashgan bo'ladi. Mana shu bosh miya po'stlog'ida joylashgan markazlar bajaradigan vazifasi bu analizatorlar hisobiga amalga oshadi. Endi analizatorlarni birinchi bo'lib Pavlov nomlashiga sabab bilasizki, Ivan Pavlov o'zining ishlarida ana neyrofiziologiyaga bag'ishlangan ishlarida, ya'ni shartli va shartsiz reflekslar to'g'risidagi olib borilgan ko'pgina tadqiqotlarida mana shu analizatorlarning inson organizmi uchun muhim vazifasi nimalardan iborat ekanligini ochib bergan. Mana analizator tuzilishiga ahamiyat bersanglar, har bir analizator 3 qismdan tashkil topgan deymiz, ha? Qanaqa ekan? Demak, periferiy qismi, da, periferiy qismi, qarang, periferiy qismi, aytaylik, bitta narsa qo'lingizga anaqa issiq suv tomdi deylik, birdan qo'lingizni tortib olasizmi? Mana shu narsa o'sha periferiyada joylashgan nerv tugunlarini ta'sir hisobiga bo'ladi. Ya'ni siz issiqlikdan o'zingizni tortib oldingiz. Ana endi uni uzatadi. Qanaqa uzatadi? Mana shu tomgan issiqlikka beradigan organizmning javob reaksiyasi miyaga yetib borguncha bo'lgan ish mana shu 3 ta analizator ishtirokida ro'y beradi. Ya'ni analizatorning 3 qismi ishtirokida ro'y beradi. Bu o'sha periferiy qismi, o'tkazuvchi qism hamda markaziy qismlar ishtirokida ro'y beradi. Periferiy qismi aytaylik o'sha nerv uchlari yoki masalan periferiyada joylashgan reseptorlar hisobiga bo'ladigan bo'lsa, o'tkazuvchi qismi nerv tomiri, ya'ni nerv tolasi hisobiga bo'ladi. Markaziy qismi esa o'sha bosh miya po'stlog'ida joylashgan markazlar hisobiga bo'ladi. Mana reseptorlarimiz 3 xil bo'ladi. Enteroreseptorlar, ekstrareseptorlar va proprioreseptorlarga bo'linadi. Enteroreseptorlar, entero degan so'z ichki a'zolarimiz degan, ya'ni ichki degan ma'noni bildiradi. Ichki a'zolarimizda joylashgan enteroreseptorlar va ekstra reseptorlar esa ekstra tashqi deyapti, ya'ni tashqi terimizni cheklarimiz ustini qoplab turadi-ku, teri, muskul, mana bularda ekstra reseptorlar joylashgan bo'ladi. Paylarda, bo'g'imlarda esa proprioreseptorlar joylashgan bo'ladi. Mana eshitish analizatori. Eshitish analizatorini gaplashganimizda siz bilan endi bu eshitishi inson organizmidagi ahamiyatini bilishingiz kerak. Birinchi o'rinda sezgilarimiz ichida nima birinchi o'rinda turadi? Yo'q. Ko'rish. Ko'rish. Ya'ni 80% informatsiya, axborotni, tashqi olam to'g'risidagi axborotni biz ko'zlarimiz orqali qabul qilamiz. Eshitishimiz esa ikkinchi o'rinda turadi, chunki tovushlarni biz his qilamiz, analiz sintez qilamiz va tovushni qanimaga taalluqli ekanligini bilamiz. Mana shu eshitish analizatorimiz nutq hosil bo'lishida ishtirok etuvchi, nutq uchun ahamiyatli bo'lgan asosiy a'zo hisoblanadi. Endi eshitish analizatorini 3 qismga bo'lamiz. Periferiy qismi tovushlarni uzatuvchi qism deymiz. İkinci qism tovushlarni qabul qiluvchi qism deymiz. Uchinchi qism esa tovushlarni tahlil qiluvchi qismlarga bo'lamiz. Tovushlarni uzatuvchi qism tashqi quloq, o'rta quloq. Tovushlarni qabul qiluvchi qism ichki quloq, nerv, eshituv nervi va tovushlarni tahlil qiluvchi qism bu bosh miya po'stlog'idagi chakka qismida joylashgan eshituv markazi hisoblanadi. Ichki quloq. Demak, biz o'rta quloq bilan qo'shilgan holda tashqaridan keladigan tovushni qabul qilamiz, ya'ni ushlab olib,
İçkariye içki kulağı uzatıp veremez. İçki kulağı indi bunu ise bu tavuşunu kabul kılıcı. Bana bu ikkalası uzatıp bir uçu tavuşunu. Bu ise içki kulağı digi azo. İçki kulağımız tavuşunu kabul kılıcı soplanar. Kabul kılıngan tavuş nimege tegişli ikkalıgını anıklaş. Bu boş miye puslağının çeke kısmı da joylaşkan iştu markazıge tegişli bolar. Çınarlı mı? Bana iştu organını tüzülüşü. Demek taş kulak, orta kulak, içki kulakdan ibaret. Hop, endi taş kulak, kulak suprası ve taşkı iştu yoludan ibaret itibar bir vatken bu seyle. Yani bana bu kulak suprası, ben bu kulak suprası ve taşkı iştu yolu. İtibar bir vatken bu seyle, ben Türkçelerini karek. Bu bizçeler. Türkçeler ve bizçeler bu Türkçelerin tekide bizler joylaşken. Bu bizler. Anaqa oltin gugurt ishlab chiqaradi. Tashqi eshituv, mana bu tashqi quloq suprasi, ya'ni tashqi eshituv yo'liga tegishli bo'lgan, tashqi quloqqa tegishli bo'lgan quloq suprasi yarmi tog'aydan, yarmi teridan iborat, muskuldan iborat bo'ladi. Mana bu tog'ay qismi sovuqqa juda sezgir. Shuning uchun juda sovuq bo'lib qoladigan bo'lsa, sovuqda qolib ketsangiz, bu qotib qolishi mumkin. Agar tog'ay qotadigan bo'lsa, sovuqda tez sinadi, bilasiz? Tiklanishi qiyin bo'ladi. Endi mana bu tashqi eshituv yo'li mana mana bunimiz. Tashqi eshituv yo'lida, demak, oltin gugurt ajratadigan yer bezlari hamda tukchalar bo'ladi. Tukchalar vazifasi nimadan iborat? Ha? Tukchalar vazifasi nimadan iborat? Nimani himoya qiladi? Changlarni ushlab qoladi, changlarni kirri ushlab qoladi. Aniqlay olmaymiz. Biz ushlab qola olmaymiz hamma tovushni. Biz faqat o'zimiz eshita oladigan, o'zimiz anglay oladigan tovushlarnigina biz ushlab qolamiz. Bu agar mundoq qarasangiz, qushlarning chug'urlashi yoki daraxtlarning shitirlashi, boshqa juda ko'p tovushlar. Har xil masalan, mashinalardan chiqayotgan tovushlar shaharning shovqini hammasi bor. Lekin mana shu shovqinlar, mana shu tovushlarni hammasini biz bittada qabul qila olmas ekanmiz. Faqat o'zimizga tegishli bo'lganini tashqi eshituv yo'li dedik. Tashqi eshituv yo'lida ajralayotgan oltin gugurt suyuq bo'lsa foydalimi, quyuq bo'lsa foydalimi yoki o'rtacha ishlab chiqarilsa foydalimi? O'rtacha konsistensiyali deymiz. Mana shu o'rtacha bo'lsa, bu norma hisoblanadi. Suyuq bo'lsa quloqdan oqib ketadi. Quyuq bo'lsa quloq yo'lini, ya'ni eshituv yo'lini yopib qo'yadi va tovush ichkariga uzatilmaydi. Endi o'rta quloqqa o'tamiz. Mana men quloq suprasini anaqani ko'ryapsiz-a, quloq pardasini, nog'ora parda ham deymiz mana. O'rta quloq, nog'ora parda va eshituv sekchalaridan iborat. Nog'ora pardani orqasiga suyakchalardan bolg'acha yopishib turadi, bolg'acha. Bolg'achaga esa sandoncha, sandonchaga esa uzangicha yopishib turadi. Mana ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, mana mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi bularni ko'rinishi. Nima uchun bolg'acha, nima uchun sandoncha, nima uchun uzangi deb atalishiga ahamiyat qarasanglar rasmiga, mana shu eshituv suyakchalari imminda shunaqa ko'rinishda, ya'ni sandoncha bolg'achaga, ya'ni uzangiga shakliga ega bo'lganligi uchun ham biz aytamizki, bularni sandoncha, bolg'acha va uzangi deb ataymiz. Qanchagacha bo'lgan tovush kuchlanishlarini qabul qila olar ekanmiz? Qanchadan qanchagacha? Normada 16 gersdan 20 ming gersgacha. 16 gersdan 20 ming gersgacha bo'lgan tovushlarni nima qilar ekanmiz? Qabul qilar ekanmiz. Xo'p. Endi ichki quloq spiral simon yoki aylana kanalchalardan hamda kortif azosidan iborat. To'g'rimi? Tug'ilgandan mana tug'ilishi bilan bu a'zo ishlay boshlaydi deymiz. Lekin onani qornida paytida homilani eshitish, ya'ni homilani eshita olish qobiliyati 18 haftaligida shakllanadi. Ya'ni onani qornidagi homila 18 haftaligida eshita boshlaydi. Shuning uchun biz onalarga aytamizki, bolangiz bilan gaplashing, qorningizdagi bola bilan suhbatlashing. Qanaqa chastotali tovushli narsa eshitishingizdan qat'iy nazar, tukli hujayra zararlanadi. Tushunarlimi? Mana shu narsaga ahamiyat qarating. Xo'p.
Endi eshituv analizatori nafaqat eshitishni, balki muvozanat a'zosi ham hisoblanadi. Ya'ni vestibular a'zo ham bor, to'g'rimi? Muvozanatimizni, ya'ni gavdani muvozanatini, fazoda bo'lgan muvozanatini o'zini normasida ushlab turishga yoki o'sha harakatlanishga mo'ljallangan bo'ladi muvozanat a'zoyim. Bir vaqtni o'zida ma'lumotga ega bo'ladi. Tashqaridan biron bir tovush kelsin, masalan, deylik samolyotni tovushi yoki deylik tez yordamni sirenasini tovushi kelsin, siz o'sha tovush kelishi borasida o'sha ko'z oldingizga shu tez yordam mashinasining sirenali tovushi ekanligi ko'z oldingizga keladi. Bizning miyamiz ma'lum tovushlarni ajratadi, ya'ni miya o'ziga kerakli bo'lgan tovushlarni ajratib oladi va idrok qiladi. Shuning uchun biz ularni faqat ba'zilarida, ya'ni ba'zilariga, masalan, ovozlarga e'tibor beramiz. Qanaqa ovoz ekanligiga e'tibor qaratamiz.